davriy sistema va davriy qonun 34 test davriy sistema asosiy guruhlarda yuqoridan pastga o'tgan sari elementlarning qaysi xossalari ortadi yuqoridan pastga o'tgan sari demak mana shu ketma ketlik ya'ni davriy sistemaga qaraydigan bo'lsak vodorod litiy natriy kaliy rubidiy, birinchi guruh uchun ikkinchi guruh uchun berilliy magniy kalsiy stronsi bariy radi yoki boshqa guruhlar uchun ham xuddi shu mana shu ketma ketlikda qaysi xossalar ortadi deb so'rayapti ha ortadi deb so'rayapti ho'p metallik xossasi ortadi ushbu ketma ketlikda metallikni olamiz atom radiusi atom radiusi ham ortadi demak ushbu ketma ketlikda olamiz bu metallik bu atom radiusi ho'p nisbiy elektr manfiylik nisbiy elektr manfiylik kamayadi nisbiy elektr manfiylik kamayadi nisbiy elektro manfiylik olmaymiz ionlanish energiyasi demak ionlanish energiyasi kamayadi ushbu ketma ketlikda iyonlanish energiyasini ham olmaymiz oksidlovchilik oksidlovchilik xossasi ham kamayadi ushbu ketma ketlikda demak oksidlovchilik xossasi ham kamayadi Kama Buni ham olmaymiz qaytaruvchilik xossasi ortadi qaytaruvchilik xossasi demak ortadi qaytaruvchilik olishimiz kerak atom radiusi metallik va qaytaruvchilik 1 2 6 b javobni olishimiz kerak